eritmalar oltmish beshinchitasi o'zbekcha to'plamda oltmish uchinchitas ruscha to'plamga to'g'ri keladi temir uch sulfat eritmasi ma'lum miqdorda suv bilan aralashtirilganda temir ionlarining konsentratsiyasi o'n biru ikki gram -lit litr bo'lgan zichligi biru nol uch eritma olindi ushbu eritmadagi erigan modda va erituvchining mol nisbatini hisoblang temir uch sulfat isotsiyalanganda ikki molekula temir ioni va uch molekula sulfat ioni hosil bo'ladi bir mol temir sulfatdan ikki mol temir ioni hosil bo'ladi bizga berilgan o'n biru ikki gram taqsim litr demak buni bo'lsam ellik olti temirni massasiga nol ikki mol chiqadi ya'ni nol ikki mol taqsim litr konsentratsiya bo'ladi temir ioniniki nol ikki bo'ladigan bo'lsa demak temir sulfat nol bir mol bo'ladi temir sulfat bir litrda nol bir mol bo'lsa bir litr eritma ming millilitr bo'lsa agar massasini hisoblaymiz biru nol uchga ko'paytirsam bir ming o'ttiz gramm bo'ladi bir ming o'ttiz gramm temir sulfatni bu yerga uch bo'lishi kerak temir sulfatni bir molni massasi to'rt yuz gramm to'rt yuz nol birga ko'paytirsam qirq gramm bo'ladi bir ming o'ttiz massadan qirq gramm erigan moddani ayirib tashlasam to'qqiz yuz to'qson gramm suv qoladi 990 yuz to'qson suv endi 990 yuz to'qson gramm suvni molini hisoblaymiz buni bo'lamiz 18 ga. 18 ga. demak agar 99 ni 18 ga bo'ladigan bo'lsam 5,5 chiqadi demak 9 ni bo'lsam 0,5, 99 ni bo'lsam 5,5, demak 990 ni bo'lsam 55 mol bo'lishi kerak 55 mol demak suv ho'p Mol va 0,1 bir mol hmm. erigan modda demak bu degani 1 taqsim besh yuz ellik degani bir taqsim besh yuz ellik b varianti ellik beshga nol bir yoki besh yuz ellikka bir bizga teskarisini so'rayapti ya'ni tuzni suvga nisbatini o'sha uchun